Salom, Herobrine Craft sizlar bilan. Nima desam, men bugun mana u Thomas Jonni mana bu joyga qamab qo'ydim. Uni выживания si mana shu joydan chiqib ketmasligi kerak. Aa! Xullas, sen mana shu joydan chiqib ketmasdan выживания qil. 22 minut. Xullas, mana do'stim yonimda YouTube kanal maqtab o'tiribdi. Yur, Tomsga boshqa joyga borib o'raman. O Messi, Ankara Messi. Xullas, tezroq bo'l. Tomsjon выживания ni bajar. Hozir senda 16 ta jon qo'shib berganman. Bo'pti. Tomsjon. Tomsjon, hozir sen chiqib ketasan. Bo'ldi, Tomsjon chiqib ket, hamda o'ldi. Ham Yo'q, meni nima? Kim chiqib ketdi? Topib beraymi? Mana sen chiqib Voy, kim uryapti? Voy, zombi uryapti, yordam bering. Yo, zombini bolachasi. Sen hozir 5 minut выживание qila olmasang, sen ko'tsan. Hop, 2 minut qila olmasang ko'tsan. Mana da ko't nima? O'lib qoldi. Ana. Ender Pearl o'ldiradi seni. Rostini o'ldirib qo'ydi, rostini o'ldirib qo'ydi. O'ldirib qo'ydi. Nima bu? Ender Pearl seni o'ldirib qo'ydi, orqangdan qo'layapti. Qani? Nima bu? O'ldiring. Nima xudo qo'rqoq. Nima u? Men qo'rqaman, Ender Pearlda. Qoch. Ender Pearlda. Bechora yonyapti. Xullas, Tomsjonda hamma qismini ko'rmoqchi bo'lsangiz, shu YouTube kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Hamma qismini esa 100 ta obunachidan keyin chiqaraman. Hammaga xayr.